assalomu alaykum fazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun tushlik yoki kechki ovqat uchun juda ham oson va juda ham mazali ovqat tayyorlaymiz retseptni albatta saqlab olinglar eng avval hamma masalliqlarni to'rab olamiz suyaksiz tovuq go'shtiga tuz va ziravorlar solamiz 2 osh qoshiq mayonez 1 osh qoshiq tomat pastasi solib yaxshilab aralashtiramiz go'shtni iloji bo'lsa 1-2 soat marinovka qilib qo'yganingiz ma'qul lekin darrov tayyorlasanglar ham bo'ladi yirikroq to'ralgan kartoshkani ko'pgina yog'ga solib baland olovda qizartirib qovurib olamiz boshqa qozonga esa ozroq zaytun yoki o'simlik yog'i quyib marinovka bo'lgan tovuq go'shtimizni solamiz balandro olovda buni ham qizartirib qovurib olamiz so'ng to'ralgan piyoz va bolgarskiy maydalangan chesnok solamiz piyozni suvi ketgunicha buni ham biroz qovurib olishimiz kerak mana endi alohida qizartirib qovurilgan kartoshkani solib ozroq tuz sepamiz yaxshilab aralashtirib olganimizdan so'ng bir stakan tomat soki quyamiz va pastroq olovga yarim soatga dimlab qo'yamiz mana taomimiz tayyor bo'ldi ustiga ko'katlarini sepib dasturxonga tortsak bo'ladi o'zi ko'rinishi ham qanchalik mazali bo'lganini aytib turibdi deb o'ylayman judayam ishtahani ochadigan sellikina taom bo'ladi oila a'zolariga ham yoqishiga ishonaman albatta tayyorlab ko'rishiglarni tavsiya qilaman endi esa yoqimli ishtaha tilab keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayrlashamiz